janob rasulga atfet qilib, mana shuna qilib o'tirib gapirganman. Uni muallifi men bo'laman. Tushundingizmi? Endi siz bilan sudlashamiz. Endi men sizni sudga beraman, Rizanova. Butun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga sizni beraman. Qancha daromad olyapsiz? Siz qancha daromad solig'idan qochyapsiz? O'zbekistonda siz hech qanaqa rasmiy manbaga ega emassiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu videoni ko'proq ulashing. Hozir juda ham bir qiziqli holatlarni aytib beraman. Aslida nima uchun biz bekorchi narsalarga qiziqamiz, qayerga qarab ketyapmiz? Oramizda mana shunaqa narsalar bor. Nima deydi? Davlatga foydasi yo'q, xalqqa bir tiyinlik foydasi yo'q. Lekin o'zicha Rizanova deb kanal ochib oladi YouTube'da. 4 million podpischisi bor ekan og'aynimizni. Artistlarni hammasini yig'ib olgan, ular rashullasini qo'yadi, klipini qo'yadi-da, undan tushgan daromadini ham 40%ini, 60%ini, xullas 30%ini pulini olib, kunini ko'rib yurar ekan. Endi qarang, men bir video chiqargandim, buni ko'pchilik ko'rdi, biladi, janob Rasulga atfet qilgan edim. Janob Rasul 24 million pul olyapman, menga u semichka puli degan gaplari menga yoqmadi to'g'risi. Shuning uchun men unga chiroyli atfet qildim. Rizanova nima qilibdi deng? Rizanova o'zicha mualliflik huquqini himoya qilgan bo'lib, janob Rasullar. Meni live kanalimga jalb yozibdi. Ey, barakat topkir, seni jalbang bilan qayerga borarding san? Kerak bo'lsa 10 ta jalba yozmaysan menga desa. Lekin bitta narsani bilib oling. Rizanova kim ochib qo'ygan bo'lsa ham. Birinchidan siz O'zbekistonda davlat ro'yxatidan o'tmagan ekansiz. Men buni aniqladim. Ikkinchidan siz hech qanaqa rasmiy manba emassiz. Uchinchidan siz mualliflik huquqingizni bu yerda yozmasligingiz kerak edi. YouTube'ga yozibsiz mualliflik huquqi, janob Rasul bu videosi u yoq deb. U videoni muallifi menman birinchidan. Sizni men u yerdan klipingiz yoki ashulangizni olib qo'yganim yo'q, Rizanova. Eshitib oling. Men janob Rasulga atfet qilib, men shuna qilib o'tirib gapirganman. Uni muallifi men bo'laman. Tushundingizmi? Endi siz bilan sudlashamiz. Endi men sizni sudga beraman, Rizanova. Butun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga sizni beraman. Qancha daromad olyapsiz? Siz qancha daromad solig'idan qochyapsiz? O'zbekistonda siz hech qanaqa rasmiy manbaga ega emassiz. Siz YouTube kanal ochib qo'yibsiz. Siz bir yuridik shaxs bo'lib ham davlat ro'yxatidan o'tmagansiz. Hatto Rizanova degan saytga kirsa ham skora biz tez kunda deydi, tamom, ichida hech narsasi yo'q uni. Oddiy so'z bilan aytganda odamlar aldayapsiz. Artistlar ham tushunmas, sizga azob bo'lib qo'yib, o'sha kliplarini sizni orqangizdan o'tirishi bilan sizga foyda to'lab o'tiribdi. Ular o'ziga ham kanal ochib, o'ziga daromad qilsa bo'lardi. Siz hozir ularni ham aldab pulni olib o'tiribsiz. Keyin sizga maslahatim, siz qonunni yaxshilab bilib oling. Mualliflik va turdosh huquqlar to'g'risida qonun bor. O'sha qonunda tushuntirib qo'yibdi, mualliflik huquqi qanaqa bo'ladi. Sizni kanalingizda, Rizanovani kanalida qo'yilgan narsalarni boshqa bir YouTube foydalanuvchisi qo'ysa, bu mualliflik huquqini buzmaydi. Siz uni yaratuvchisi emassiz. Uni klipi yoshlar kanalida chiqqan bo'lishi mumkin, televizor boshqa kanallarda chiqqan bo'lishi mumkin. U boshqa-boshqa umuman Instagram boshqa joylarda ham chiqqan bo'lishi mumkin. Aynan endi o'sha klipni YouTube'da qo'ydi ekan deb siz unga shikoyat tashlasangiz, bu noto'g'ri narsa. Siz hozir mening ishim bo'yicha ko'pchilik mana shu YouTube foydalanuvchilarga mana shunaqa qilib zarar berib o'tirgan ekansiz, o'zingizni monopoliyangizni yaratib. Lekin men bunga jim qarab turmayman. Siz bilan oxirigacha mana shu masala bo'yicha kurashaman. Qonun oldida sizga javob beraman. Endi siz bunga tayyor turing. Shikoyat tashlash qanaqa bo'ladi? Mualliflik huquqi qanaqa bo'ladi? Men sizga buni barchasini tushuntiraman. Siz O'zbekistonda ro'yxatdan o'tmasdan turib aldab, mana shunaqa daromad qilib yurganingizni ham barchasini men fosh qilaman. Tez kunda Rizanova kutib qolasiz.